Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari. Mana bugun biz sizlarga Farg'ona viloyati Qo'qon shahar Hayotobod mahallasidan akamizning xonadoniga keldik. Sotiladigan bitta ena bola, yaxshi sigirimiz, bitta bug'oz, yana bitta unajinchamiz bor. Shularni ahnavolan qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Videolarimiz yoqsa albatta like bosib, qo'llab-quvvatlab sheriklarga ham jo'natasiz. Xudo xolasi akamiz narxlarda yo'lida qilib, arzon qilib sotib olamiz deyapti. Birinchi bolasi ekan, bo'ylari 1.40 yuqoriroq holatida. Nechta sut beryapti aka? 5 ta sut beradi bitta soqqanda. Bir soqqanda 5 litr sut beryapti. Hozir uni sog'u jarayoni o'tib ketgan, hurmatli obunachi. Bolasi qancha bo'ldi bolasi? Bolasi 3 oylik. 3 oylik. Yaxshi kattalar ko'rsatmasin, zo'r. Pulini necha pul aytyapsiz? Pulini endi yaqin qilib aytavering, haliga so'raydigan qilib. Akamiz o'zi bozorga chiqmagan ekan. Shuning uchun. Ha, narxni aytmaysizmi? Narxni aytib qo'ymasangiz, odamlar so'rashga ham xijolatda. Siz narxni aytib qo'ying. 17 beradimikin 17? 17? Kami bor, ha? Ha, kami bor. Kelishadigan joyi bor. Bo'ldi, keyingisini. Feluxi yuvasha. Feluxi yuvosh sigirdi. Mana bolasi ham o'ynaxlab turibdi, qarang. Zo'r. Yeb ichir sog'liklariga xudo xolasa bir hafta garantiyalari bor mana. Oxirini qarab sekin bahoni berib qo'yaverasiz. Buni endi sir qilaman degan odamlarga ishqibozga sotamizda. Nihoyat yaxshi, men endi qarib oldim, boqolmayapti. Mana unajinchasi, mana shu bug'oz ekan. Buni ham tashqariga hozir yoriq qopsa ko'rsatib qo'yamiz. Bu nechinchisiga necha oylik bug'oz? Bu 8-inchisiga bug'oz. 8-inchisiga necha oylik bug'oz? 4 oylik bug'oz. 4 oylik bug'oz. Bunga qancha pul aytyapsiz? Semirib ham ketibdi, yotori bu. Bo'ylari 1.20-1.25 o'rtasidagi sigirlarimiz mana. Necha litr sut bergan? 4 litr, 5 litr beradi. 4-5 litr atrofida sut bergan ekan. Puli qancha puli? Yaqin 15 deymiz-da. Yaqin qilib aytavering, 15 qimmat u. Qimmatmi? Abonakki beradi. 10 ham deyavering. Ha? 10 bo'lmaydimi? 12 ana. Kelishib savdolashib olaverasiz. Mana biz ham sizlar taraf bo'lib narx so'rab beryapmiz. Biz ham endi nimada? Bozor chiqib yurganimiz yo'q-da. Akalarimiz to'g'risi bozorga chiqib yurgan yo'q, shuning uchun dehqon akalarimiz katta narx aytadi, savdolashib olaverasiz, hurmatli obunachilar. Mana kelishib, xudo xolasa kelishib qolsalaring yo'lida qilib arzonroq qilib beriladi. Mana hurmatli obunachilar, g'unajinimiz semizroq variantidan ekan, bo'ylari 1.20 pastroq holatda o'ynaqlab turibdi. Bunga necha pul aytyapsiz? Bunga 10 desam 9 beraveradilar. 9 endi. 9 ha, yaqinroq qilib aytavering. 9. Yaqinroq qilib aytaman. Bor, kami bor. Kami bor, so'raydigan qilib aytyapman. Akalarimiz dehqonchilik mana. Sir qilaman deganlarga ham yaxshi variant ekan-a. Yosh qancha aka buni yoshi? Yosh hali xunajin, endi 2 yoshga endi yaqinlashyapti. Mana sifatlari, yebichi, sog'liklariga akamiz bir hafta garantiyasini beradi. Telefonlar ekraningizda bo'ladi, telefon qilib bog'lana olasiz. Lokatsiyasini kommentariya qismidan kirsangiz, telegramimizga tashlab qo'yamiz. Adashmasdan topib kelaverasiz. Iloji boricha telegram bor, telefon raqamlarini qo'yib beramiz. Akalar bilan lokatsiya tashlab bersa topib kelishga osonroq bo'ladi. Hurmatli obunachilar, videodagi xato va kamchiliklar uchun uzr so'rab qolamiz. Mana qo'ldan kelgancha sizlarga narx-navolar yoritib berdik. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xo'jalikdan mana shunday sotishga ehtiyojmand odamlar bo'lsa, bizni raqamda ham yozib olishingiz mumkin. 33lik kodi bilan 781-1404 raqamlariga telefon qilsangiz, xizmatingizni sifatli darajada qilib berishga harakat qilamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Dastavkalari qanday bo'lyapti aka? O'zlari olib bo'ldi, dastavkalarni o'zlari shu yerda olib ketaveradi ekan savdolashib.
Salomat bo'linglar.